Hurmatli do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Ixtiyor Mamadaliyev YouTube ijtimoiy tarmog'ida mani kuzatayotganlaringiz uchun kattakon rahmat. Telegramda topsangiz bo'ladi. Bu YouTube kanalimizda Telegram manzil qoldirilgan. Barcha YouTube ijtimoiy tarmog'imizda Telegram ijtimoiy tarmog'imiz, ya'ni manzili, ссылка manzili linki qoldirilgan. Bu shortsni tagida ham man ссылка manzilni qoldiraman, do'stlar. Hammaga rahmat, barchalaringizni kutib qolaman. Kechki jonli efirimiz ishtirokchilarini albatta kutib qolamiz. Man e'lon qilib aytib o'tyapman, do'stlar. Pullik, ya'ni 50 000 so'mga evaziga siz jonli efirlarimizda ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritishingiz mumkin. Bu jonli efirlar yopiq o'tadi. Unga faqat to'lovni amalga oshirganlar kirishi mumkin bo'ladi, xolos. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. O'zbekistonda 12 ta viloyatda ishtirok etishi mumkin bo'ladigan ishtirokchilarning barchalari bilan yaxshi suhbat, maroqli, xayrli tanishuvlarni, tanishishni barchangizga nasib qolishini tilab qolaman. Rahmat hammaga.